Gentra mashinamizga necha pul ketdi deb o'ylaysizlar? Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Gentraga qilingan ishlarni sanab o'tamiz. Polni salon Black Piano Aqua Print, 4 teshi Mix Line bo'ldi, gerbli klientimiz ani xohishlariga qarab. Stoyka glyansli qo'yib berdi. Bakovlarni ham bo'yab berganmiz. Kurgovoy armalan plyonkasidan urib berdik. Laboyga standartga javob beradigan sunsiz zashitli plyonka urilgan. Amerikanka fara qo'yilgan, optra fara qo'yildi. Slipoy zona qo'yib berganmiz. Michelin balon taqildi. Hadoy chastlari, rulvoy chastlari pulni o'zgartirib tashaldi. Hadoylarni o'ziga 550 dollar pul kirib ketdi. 3ta etapli polirovka, 3ta etapli keramika bo'ldi. Keramikamiz Keramik Pro'dan qilindi. Malibu Premier bar qo'yib berganmiz. Full komplektda 3ta knopkali elektronli ruchnoy hamma narsasi ishlaydi. 350 dollarlik Torga 64 Android smartfon qo'yib berganmiz. SIM kartalargacha tushadi. Malibu Premier tablo qo'yib berganmiz. Birga bir qo'yilgan, ishlashlari original bilan bir xil. Bemalol ruldan upravleniya quvrasilar har bitta narsasini ko'rsatadi. Daje eshiklarini, bagajlarini ochganligacha ko'rsatib beradi. Premium F-Tor video registrator qo'yib berganmiz. Salon plastmassa detallar to'liq holatda laminatsiya bo'lgan. Mashinamizni to'liq holatda STP mahsulotidan shumizolyatsiya bo'lgan, krilolarigacha qilingan, full komplektda shumizolyatsiyasi ham tayyor bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, mehnatimiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib qo'yasizlar. Gentra haydi deganligi videoni jo'natib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar.